Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Bugun bugun 2 yoshga baxt tilayman. So'z navbatida vokzalimizning go'zali Hilola Bonuga beramiz. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, akalar, ukalar, opalar, singillar, mehrli ko'ngillar, dardimizni bilganlar, yonimizda turganlar. Ikkala xudoxolarimizni hurmat qilgan uchun mehmon bo'lib kelganlar. Hammalaringizni xush ko'rdik. Kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsinlar. Abdullohjon, men baxtlaringiz hech qachon ko'z tegmasin. Baxtli bo'ling ko'ginam. Mana shu vokzalimizni yigitlari nomidan, butun vokzalimiz nomidan tabriklayman va oila a'zolarimiz nomlaridan ham tabriklayman. 2 yoshga baxt tilayman. Sizni dunyoga keltirgan onajoningiz keling apa. Bugun sizni eng baxtli kunlaringizdan birida bugun biz sherik bo'lib turibmiz. Apajonim, sizga katta rahmat deyman. Meni yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham yonimda hamisha bo'lib turganlar. Mana shu vokzalimizda yana Tojikistonda mujik ayoli desa ham bo'ladi bu apajonimda. Apajon, katta sizga rahmat. Shunday dunyoga o'g'lingiz olib kelib, qizingiz olib kelib, yaxshi xonadonlardan kelin qildingiz, yaxshi xonadonlarga qizlaringizni uzatdingiz. Minnatdorchilik bildirib, chiroyli guldastani oila a'zolarimiz nomidan qabul qilasiz apajonim. Baxtimizga onajonlarimiz sog' bo'lsinlar. Yana kelish chog'da shu xonadonga beshik to'ylariga kelish hammaga nasib etsin. Qo'shiqlarimiz siz uchun. Marhamat. Bitta og'ir qo'shiq aytib beraman. Apajon, hech qachon singaningiz yo'q apajon, sinmaysiz. Bundan beri olg'a, period, nevaralaringiz ko'p bo'lsa, mana shu qo'shiqni aytib beraman. Bundan keyin hamma o'yinga.